Tezda mobil ilovasi orqali Rossiyadan turib O'zbekistonning istalgan Uzcard va Humo kartalariga yaxshi kurslarda pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Shuningdek, Tezda ilovasi bilan yaqinlaringizni telefon raqami orqali ham pul o'tkazmalarini osonlik bilan amalga oshiring. Hoziroq Play Market yoki App Store'dan yuklab oling yoki video ostidagi havola orqali ham o'tishingiz mumkin. Tezda siz uchun yaratilgan dastur. Gold 3 oy davomida kim do'st, kim dushman ekanligini aytib o'tdi. Assalomu alaykum O'zbekiston, dastoyni mujiklar, yaxshimisizlar? Mana Gold ukamni so'radinglar. Alhamdulillah, ozodlik ham chiqib oldi. U bu vaqt davomida haqiqiy do'stlarni tanlab olgan. Endilikda kimga ishonish kerakligini aniq biladi. Har doim qanotimni ostiga kirganlardan mani duh bo'lib turgan, menga motivatsiya bo'lib turgan bir odam bor. Eng qizig'i, Goldning tankasi borligini yana bir bor ta'kidladi. Qadrli do'stlar, videoni ko'ring va Goldning haqiqiy paddeshka qilib turadigan insonini bilib oling. Videoga like bosing va o'z izohingizni kommentariyga yozib qoldirishni aslo unutmang. Assalomu alaykum O'zbekiston, dastoyni mujiklar, yaxshimisizlar? Mana Gold ukamni so'radinglar. Alhamdulillah, ozodlik ham chiqib oldi. Inshaalloh duoda bo'linglar. Beri tolka O'zbekistonni bayrog'ini yuqoriga ko'taramiz inshaalloh. Duoda bo'linglar mujiklar. Assalomu alaykum mujiklar. Sizlarga katta bir narsani ochaman. Katta narsa nima degani? Mani qiyin kunlarda har doim qanotimni ostiga kirganlardan mani duh bo'lib turgan, menga motivatsiya bo'lib turgan bir odam bor. U otam. Uni toniysizlarmi? Qo'yib borganman. Yana ham ko'rsataman otamga menga qanaqa motivatsiya borligini. Men o'tirgan joyimga, kirib borgan joylarga, Sevdanga bergan vaqtlari kreditga telefon bilan gaplashgan aytdim, otam menga o'sha vaqtda o'g'lim, o'zingni tur degan vaqtlar men otam bor, meni duxim otam. Aytib, voyin bo'ladiki, bola otasiga qarab dux oladi-da. Men shuni ko'rsataman sizlar bilan olib gaplashib. Ko'rsataman yuring. Shu inson toniysizlar, otam bo'ladilar. Mani voyini mashqdan olib, motivatsiya olib, har joyga to'xtab qolmagan, alhamdulillah, bundan beri ham to'xtab qolmayman. Mani ko'rgan borgan paytlari menga motivatsiya berganlar. O'g'lim, sen shuni bil, bu kulfatlar kulfat emas, bu o'ylovlaring o'ylov emas. Bizga eng katta kulfat deganlar payg'ambarimiz o'lganlari. Bundan boshqa bizga kulfat emas. Sen ko'chaga chiqib ketsang, sevinasan, to'g'ri. U ham katta quvonch emas. Bizning quvonchimiz Allohning jamolini ko'rish deganlar. Shunaqa motivatsiyalarni ko'rib, otamdan duo olib, o'g'lim o'ylama. Shunday telefon qilib, men ichkariga kirib qoldim. Tushkunlik tushib qolgan paytim, otam shunday ko'rgan kelinlar, o'g'lim, sen bilan faxrlanaman. Senga ishonaman, o'g'lim. Sanaqa bunday to'rt devorlichi seni yeb qo'ymaydi, men senga ishonaman deganlari, mana alhamdulillah duoga bo'lib, alhamdulillah mana yelkamning ostidan bilkam akam bor, Oyatulloh akam bor, mana abbakalarim, yaxshi akalarim bor, alhamdulillah. Sanoqli qoldi, ko'p emas, sanoqli radnoylar, sanoqli aka-ukalar qoldi. Inshaalloh mana shu inson, otam, akalarim, alhamdulillah, mana ota nima deysiz, mujiklar, mana mujiklar ham. Bizni kutgan ota-onalarga, bizni kutgan opa-singillarga, bizlarni kutgan mujiklar nima deysiz? Nima deyman? Avolasi dunyomiz tinch, shunday yurtboshimiz bor. Alloh umrlarni uzun qilsin. Hammani ham ota-onasi, farzandlar xuddi shunday bo'lishini xohlayman. Haloldan bersin. Alloh taolo o'zidan boshqa hech kimga muhtoj qilmasin. Yana Alloh taolo shuna sinov berdiki, butun aka, uka, oshna, og'ayni, qarindoshni, el yurtni sinovdan o'tkazdi. Bu katta narsa. Katta rahmat tepadagilar ham hammasiga. Shuni o'g'lim o'stirgandan faxrlanaman. Avolasi shu yuzga kirib otamiz olamdan o'tganlar. Jannati bo'lsinlar. Otamiz halol yedirib, halol ichirib dunyoga keltirganlar. Shu o'g'limizni yoshlikdan tug'ilgandan tillajon deyishdilar. Ilohim deydilar, shuni Gold degan nomi qolganki, sabab nima uchun otam uni Gold deyish deganini otam aytganlarga, baland qiyomatgacha asar oladigan tilla bo'ladi. Zakotni ham tilladan beriladi deganlar. Shuning uchun hammamizga ham otam yoshini bersin, yurtboshimiz umrlari uzun bo'lsin. O'rta Osiyo bo'yicha butun prezidentdan kishiga Alloh taolo ulug' prezident qilib qo'yadiki,
shunday farzandlari shundayga sharoit qilib beryaptilarki sportga hamma qiziqyapti. Hamma e'tiborlar uchun. Tog'dan tushmas qor bo'ling dada.